siz mani yo'limni qissiz, to'xta deyman, men xarribmanmi deyman, jahil bo'lsam-da, shuni qisaman, to'xtaysiz tushasiz, men ham tushaman. De ishsiz, men uraman, siz urasiz. Siz mashinadan bita olsangiz, men mashinadan xanjar olaman. Nima bo'ladi endi? Tamom bo'ladi hamma. Shuning uchun jahiliyat deydi, jahil bo'lishlikni dinimiz unamaydi, yo'q deydi. Nima bo'ladi endi keyin? Dinni tushungan odamni biroq qisib o'tib ketsa, ha. Moshinamni ich o'tyapti ekan, o'riy bilan shu suv ichib qo'yib chekili, deb yaxshi gumon qiladi. Odatda ich o'tayotgan odam bosadi gazini, to'g'ri tushunadi. Ich o'tyapti ekan deydi. Ich olmasa shundan gumon qiling. Hozir unday gumon emasda, bos deydi, yetadi unga deydi. Menga yo'l bermadi deydi.